Biz ham universal ustida ekanmiz lekin. Mana kvartira kelganimizga bugun 6 kun bo'ldi. Polni kraskasini qilib, polni bitirib, sonra yig'ishtiryapmiz уборка. Tak obzor qilib bering sizlarga men. Sanuzel kirish shart emas. Kuxnya kirish shart emas. Spalni nima shart emas. Polni kraska. Bitta asosan ko'rsatadigan narsamiz kvartirani ichida emas, tashqarisida. Necha bu vidga? Qayda bu keyin? Kvartira lekin haqiqatdan bomba ekan. 150 kvadrat. Bitta balkon, bitta spalni, bitta garderob, dush, tualet, sanuzel. Ikkinchi spalni. Bu normalniy bari 150 kvadrat kvartira. Sanuzel, dush, tualet bari bor. Bu ham gektar. Yomon ekanmiz. Shuncha kvadratda xona qilib olsa bo'ladimi? Ikkita divan qo'ysa 7 ga xona bo'lib qoladi agar. Hol. Kuxnyada ikkita balkon bor. Kuxnya, balkonga chiqiladi, yana balkon bor hali. Tugatib oldik, xudo xolasa. Bu orqa tomonimiz. Kimdir yuvyapti shekilli, ha? Qaramabman-da. Onu yuvibdi-yu, aqonni tortyapti. Ko'rinyaptimi? Aqon chiqib ketyapti, tepada odam bor ekan. Fasad tozalab yuvib chiqar shekilli deb bitta. Plashatka. Nima deydi? Media parkka o'xshagan joy. Kechqurun вообще chiroyli ko'rinadi. Svetini yoqadi. Ayta ko'rinib turgan bo'lsa, tarosda nimalar ketyapti shu qarab. Tochka. Yomg'ir ham boshladi. Tepaga tarosda chiqadi. Paqircha deydimi shunaqa narsa. Shu atmosfera, tabiat o'ta go'zal ekan. Soylar qarang o'qishini. Shu buni kimdir tortyapti, qancha ketishak. To'g'risi shunaqa ishlar bo'lsa ham kraskalar qorayib ketgan edi bu yerda. Birinchi rasmga olmagan ekanman. Qorayib, вообще eskirib ketgan ekan. 7 yil bo'lgan ekan kraska qilinganiga. Boshqatdan kraska qilib berdik. Polni. Kraskalarimiz ham arzon kraskamiz. Euromat degandan 7 paqir ketdi, 7,5 talikdan shekka. 300 kvadrat oshiqroq. Xolasa tugatdik. YouTube'ga ketadi bu video endi. Uncha videoga olishga usta emasmiz, bo'lmasa zo'r nima qilsa bo'lardi ekan. Florlik qilib. Aldık. Maza qildik ishlab. 6 kun. 6 kunda $2000, $2000 oldik-da. Qimmat ish, qimmat joy, qimmat shahar, qimmat kvartirada shunaqa ish bo'ladi. Kraskamiz ham halam-palam degan kraska emas, normalniy kraskada. Kamera buni olib berolmaydi endi sizlarga. O'ta kачественный chiqqan bu. Yes, ko'chib ketdi, unaqa ochib qo'yish kerak edi. Qog'oz ochib qo'yamiz ekan uni.